TV xalqona telekanalida tomosha qiling. Assalomu alaykum RTV kanalining muxlislari, tomoshabinlarimiz, go'zallarim, qalbi umon, mehri daryolarim, dugonalar, kelin poshchalar, qizlarimiz, bormisizlar, omonmisizlar? Sizlar bilan yana yulduzli oshxonada didor ko'rishib turibmiz. Albatta, didor ko'rishgan yaxshi. Bizi yulduzli oshxonamizni juda ko'p kuzatib boryapsizlar. Chunki sizlar yaxshi ko'rgan san'atkorlarni, insonlarni taklif qilib turibmiz. Bugun ham mana juda ko'p seriallarda rollar ijro etayotgan, kinolarda endi ko'rsatuvlarimiz juda ko'p. Hammasida yaxshi-yaxshi rollarni me'yorga yetkazib o'ynayotgan O'zbek davlat drama teatrining aktrisasi albatta hozirgi kunda bola bilan ta'tilda, ular dekret deymiz. Shunsiga ham shukr. Undan keyin boshlovchi hamma tomonlama ish qilib haligi aytishadi-yu, bir insonga 40 hunar oz deb, mana shunday yelib yuguradigan, hammamizni yuragimizdan ayniqsa seriallarda yaxshi rollarni ijro etayotgan Malikaxon Rahimovani taklif qilganmiz. Malikaxon, xush kelibsiz. Va alaykum assalom. Rahmat, rahmat. Mana shu kameraga qarab tomoshabinlarimiz bilan salomlashib oling. Assalomu alaykum barcha-barchaga. Yaxshimisizlar, salomatmisizlar? RTV telekanalida Yulduzli oshxona dasturi boshlandi va men ustoz bilan birgalikda shunaqangi chiroyli ko'rsatuvga keldim va chiroyli taomlarni o'ylab keldim sizlar uchun, muxlislar uchun. Hozir taomlar ko'p, retseptlar juda ko'p. Butun dunyoning ham retseptlari hozir bizga kirib keldi. Har bir davlatda, har bir millatda o'zini milliy taomlari bor, retseptlari bor. Men ko'pincha aytaman, mana shunaqangi yaxshi taomlar, endi o'zimizga ham ko'pisi fantaziya qilib, yangiliklar qilishyapti. O'sha uchun jo'natinglar, aytinglar, o'zingizlar ham kelinglar, ko'rsatuvimizga chiqinglar deb turaman. Xo'sh, Malika, endi sansirasam mayli. Yaqin tutganim uchun sansirayman. Malika, mana bugun bizni avvalambor yulduzli oshxonamizga vaqt ajratib kelganing uchun rahmat. Chunki bilaman, ishing ko'p. Ayniqsa yosh bola bilan oson emas, chunki o'zimni ham kelinlarimda yosh bolalar bor, bilaman, tushunaman. Lekin haligi nima deydim? Uyda o'tirgandan ko'ra yelib yugurgan ham bolaga, ham ro'zg'orga, ham oilaga vaqtini ajratib, hamma tomonlama o'sha mehr ko'rsatgan inson hamma narsaga ulguradi. To'g'ri lekin. Hamma narsaga uyda o'tirgan ba'zan ko'p narsaga ulgurmaydi. Lekin ana shu yelib yugurib uni qilishim kerak, buni qilishim kerak, ana unga rejali kerak, rejali hammasiga ulgurasan. O'zim ham shunaqa-da. O'sha uchun mana vaqt ajratib kelsan. Xo'p, bugun bizga qanday taomni tavsiya etib pishirib berasan? Mana hozir o'zingiz aytdingiz-ku ustoz, butun dunyo taomlari ham bizga kirib keldi dedingiz. Retseptlar juda ko'p aytganingizdek, shaxsan Turkmaniston Respublikasiga murojaat qildim bu safar. Go'shtli pirog. Ularni endi mashhur go'shtli pirogi oson tayyorlanadi, uyda bor mahsulotlardan va tez. Va tez. Juda ham yaxshi. Unda hozir oshxonaga o'tamiz, lekin men ungacha bir choy uzataman. O'zim quyustoz sizga. Yo'q, bu meni xonadonim. O'zimni xonadonimda o'zim uzataman. Mana bayji choylari, tabiat quvvati har bir piyolada. Iching, mazza qiling. Chempion choyi, tam boyligi va Keniyaning xushbo'y ifori. Marhamat. Rahmat. Ana, kuch quvvat beradi. Hididan bilinib turibdi. Ana, rahmat. Choydan ichib, hali oshxonamda yana beradigan narsalarim bor. Homiylarimizga, hamkorlarimizga rahmat deyman. Demak, mana bayji choylardan ichdik, kuch quvvatga ega bo'ldik. Endi oshxonamizga o'tamiz. Marhamat.
Demek Malikaxon yana bir bor bizi oshxonamizga xush kelibsan. Bugün bizga pishiradigan taoming mana. Hamma masalliqlar tayyormi, bormi? Yana nima kerak? Mehr kerak. Mehr vijvij, mehr beramiz. Xamirimiz tayyor, oddiy oshirma xamir bo'ladi. Xuddi o'sha pirajka deymizmi yoki qatlamaga o'xshagan bo'lib-bo'lib olamiz. Qiymamiz qiymay xohishga ko'ra kimdirlar dumba ham qo'shishi mumkin. Kim xohlamasa qo'shmasligi mumkin. Va albatta piyoz, chunki piyozni maydalab to'r burchak qilib qiymaga aralashtiramiz. Tabga ko'ra tuz va murch, qolgani aytganimdek mehr. Xo'p. Mana pichoq. Taxtakach kerak. Ha, kerak. Mana taxtakach. Yana nima kerak bo'lsa, mendan so'rab turaverasan. Pichoqlar mana. Taxtakach mana. Ha, demak endi o'xloq. Hey, o'xloqimiz kichkinagina ekan. Bo'ladimi? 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 Mana, men buni yoyib, ana deganimiz ma'qul. Xamirlarni nihoyatda chiroyli qilib, o'zingizga qulay qilib oling. Mana hammasini qulay qilib, nimani to'g'raysan, nima kerak? Mendan so'rab, taxtakach kerakmi? Yo, hozircha yo'q kerak. Hozircha kerak emas. Ha, un dedingmi? Un, birozgina un bo'lsa yaxshi bo'lardi, ustoz. Ha, oy, oshxonamda hamma narsa bor. Mana. Rahmat bo'ladi, yetadi. Un. Endi bugun qarab tursam, xamirli ovqatdan tanovul qilamiz. Albatta, xamirli ovqatni ko'pchilik yaxshi ko'radi. Shaxsan qaynonoyijonim ham juda yaxshi ko'radi. To'yim bo'lganda ertasi kuni yo chichvara tugamiz deganda. Men xamirni qilib beryapman, siz tuging deganman, chunki tugishim. Kattaroq bo'lib ketadi. Juda kichkina qilib tuga olmasdim. Endi hozirlar o'rganib ketdim. Ha, hamma narsani o'rganadi odamzod. Biz ham xamirli ovqatni yaxshi ko'ramiz. Chunki endi biz Samarqandlik, lekin Jumadlar Ramitov Turkistonlik. Turkistonliklar ham ko'proq xamirli ovqatni yaxshi ko'rishadi. Chunki biz ham xonadonimizda tez-tez xamirli ovqat albatta bo'ladi. Demak, biz xamirli ovqatni yeganimizdan keyin bizda xamirli ovqatni hazm qiladigan biokeferimiz bor. Mana shu tayyor bo'lgandan keyin olganimizdan keyin peremilki tabiiy sut mahsulotlaridan. Ta'mi juda ham zo'r. Foizi qancha ko'p bo'lsa shuncha mazali bo'ladi. Shaxsan o'zimni do'kondan olib turasam, juda ko'p ishlataman. Egizak farzandlarimga ham ichlarini juda ham yaxshi qilib beradi, to'g'risi. Ana haqiqatan ham de, menga ham anaqa juda qoyil qoldim. Peremilki tabiiy sut mahsulotlarini kefiriga, smetana, qaymoqlariga pishlog'i, yogurtlari juda ham mana keyin bu yerda mana sut mahsulotlari, yogurtlar, pishloq hammasidan borda. Haqiqatan mana buni ichgandan keyin rosa yaxshi hazm qiladi. Qaymoqlariga, smetanalarga gap yo'q, pishlog'iga ham gap yo'q. Pure milki tabiiy sut mahsulotlaridan mana shunday foydalanamiz. Pure milk yogurti mening tanlovim. Demak, hammamizga juda ham ma'qul. Ovqatimiz tayyor bo'lgandan keyin albatta biokefirdan ham ichib hazm qilamiz. Xo'sh, meni yordamim kerakmi, Malika? Ustoz, siz shu mehr berib tursangiz bo'ldi. Mana oxirgi paytlar ham juda ko'p mana seriallar, ko'rsatuvlarda chiqib turibsan. O'ynagan rollaring yaxshi. Rahmat. Salbiy bo'lsin, ijobiy bo'lsin, haligi hammasi o'zingga yarashadi. Mani nazarimda dublajda ham, dublajda ham ovozlaring. Yana beraymi? Ha, bitta. Likopcha. Likopcha bo'ladi, kichkinarog'i bo'lsa ham. Ha, kichkinarog'i ham. Juft qilib olsak, tagi va ustiga hozir tayyorlanish jarayonida tomoshabinlarimiz tushunib olishadi. Xamir ustki qismida va pastki qismida kerak bo'ladi. Shuning uchun iloji boricha kichkina zuvalachalarni xamirimizni bo'lib, mana shunday shaklda juft qilib olamiz. Likopchalar. Mana likopchalar. Kattasi ham, mana kichkina likopchalar ham bor. Ko'rmadimi? Bo'ldimi, yetadimi? Un kerakmi? Un biroz. Menimcha kerak hali. Gapaytida kerak bo'ladi. Ana, 2 3 4 chaqqonlar uchun xamirli ovqatim bir pasta tayyor bo'ladi.
Albatta. Ba'zi birlar xamirli ovqatsa voy-voy deydi-da. Ha, og'ir, ishi ko'p deydi. Lekin chaqqon odam uchun bir pasta hammasi muhayyo bo'ladi. To'yni oldin ustoz oyim ojonalarga borib tiladi. Ha. Qizimi bitta aybi bor. Shuni etmasam bo'lmaydi desa deydi ojon. Voy, kasal pasali bo'lsa ya. Voy, tutqonog'i bo'lsa ya. Nima qilaman deb o'ylanman deydi. Shu ovqatdan bitta tuxum qovurishi bilan. Voy, qo'rqitib yubordingiz, o'rganadi deb aytdim deydi. Yo'q, hozir norilla qilamiz ojon bilan. Ana. Norillagacha o'rgatdilar ojon. Oshlarim yaxshi ko'rishadi oilaviy, xolajonlar hammalari. Demak, hamma narsani o'rgansa, bo'lar ekan. Hamma narsaga mehr bersa, hammasi ham bo'laveradi. Necha yil bo'ldi turmushga chiqqaningiz? 5 yil bo'ldi. Ha, anchagina bo'ldi. 5 yil bo'ldi. Farzandlar nechta? 2ta egizak farzandlarim bor. O'g'illar, 2ta o'g'illar hozircha shu. Juda ham yaxshi. Mayli, omadini bersin, katta bo'lsin, rohatini ko'ringlar. Ijodda ham mana shu nima deydi bizani, shunaqa endi ijodkor ko'p ishlaydi, ko'p yil yuguradi. Hali tadbir deymiz, hali syomka deymiz, hali oila, o'y, bola, chaqa. Shu kerak bo'lgani yaxshi ekan odamzotga. Keraksiz bo'lishdan Xudo asrasin deyshadi-ku. Kerakli ekan ustoz. Shun o'shani his qilgan odam, tushungan odam deng. Bo'lmasa qolganda. Ya'ni ham kuchga anaqa kirib, kuch to'plab hammasiga ulguradi. Ulguradi. Ba'zan mendan ham so'rashardi-da, Saida opa, shuncha kuchni vaqti qayerdan olasiz? Hamma narsaga ulgurasiz. Endi men haqiqatan teatrda gireyim. Bosh rollar meniki. Tadbirlarda boshlovchi men. Kinolarda, serialda, hammasida. Ham oila, bola. Bola deng. Ha. Qaynana, qaynata hammasiga. Keyin xalqqa xizmati. Bu yog'i. Qimasi bo'lmaydi ustoz, hamma tomoni kerak. Lekin hammasigacha ulgurardim-da, ki o'zim ham maza qilardim. Ha, dam olasiz-a? Charchoq deydi-yu, yoqimli charchoqda. Agar shu ishni qilmasak, depressiyaga tushib qolsak kerak menimcha. Chunki qiyin ishlab yurgan. Men ana qoyil qolaman. Mana hozir qaynanangni gapirib turibsan, shunchalik qo'llab-quvvatlab, yordam berib, seni tushunganlar uchun ham rahmat. Rahmat. Tanjonlar sog' bo'lsin, umrlari uzoq bo'lsin. Aytganingiz kelsin. Hamma qizlarimizga shunaqa yaxshi qaynona uchrasin ilohim. O'zlari ham agar yaxshi bo'lishsa, shu tomoni ham bor. O'zi yaxshi bo'lish kerak. Shirin so'z bo'lsa, shu ozgina mehrni ayamasa, hammasi yaxshi bo'ladi. Demak, qarz ikki qo'ldan chiqadi. To'ppa-to'g'ri. Hozir ko'p qaynonalar yaxshi saydi-pa. Juda ko'p qaynonalar qo'llab-quvvatlaydi, ruxsat beradi, kerak bo'lsa yonini oladi. Qadriga yetadigan kelinda kerak lekin. To'ppa-to'g'ri. Hamma narsa. Bo'lishmasin kelinda mendan. Qadriga yetish kerak, haqiqatdan ham. Hozir kelinlar juda ham baxtli. Oldingidek sharoitlar hammasi zo'r. Hamma sharoitlar bor. Mayli, shunchalik zamonamiz tinch, yurtimiz tinch, osmonimiz musaffo. Hamma xohlagan kasbda ishlayapti. Xohlagan bir anaqa oliygohga kiraman deb yoshlarimiz hammasi. Men aytaman, hech qachon noshukurlik qilmasligimiz kerak. Imkoniyat ko'p, haqiqatan ham har bir sohada. Har bir sohada. Mana endi boshlovchilik yaxshimi malika, rol ijro etish yaxshimi yoki teatrda ishlash yaxshimi, qaysi bittasi? Anu. Bunisini tanlasam, bunisi, bunisini tanla. Lekin baribir eng tanlash huquqi bo'lganda sahna degan bo'lardim. Sahna boshqacha men uchun. Ijro, yurak u yerda. Bittada o'sha holatga kirish, o'sha qahramon bo'lib yashash. Endi filmlarda ham to'g'ri o'ziga yarasha qiyin, oson emas, lekin sahnaniki uni ta'mi boshqacha. Ta'mi boshqa, juda mazali yo'ni ovqatlari. Sahnaning ovqatlari. Sizlarni ham hozir teatr yaxshi, juda ham. Juda ko'p mana ta'mirlash ishlari, ta'mirlash ishlari ketyapti. Ha, ana. Xuddi shu shaklda qilishlari kerak, ha, chunki xuddi shu shaklda. O'rtasida yana qo'shimcha qo'shadiganimiz bor. Anaqa piyozni ham to'g'raysan, ana. Ha, to'rburchak qilib, to'rburchak iloji boricha, ha. Maydalanib ketadigan shaklda. Keyin mana bu
farshchi. Farsh aralashtiramiz. Qiymani aralashtiramiz. Kimdirlar agar xohlasa, charvi yoki bo'lmasam qo'y dumbasini qo'shish mumkin. Yog'liroq, sochliroq chiqishi uchun. Ha. Kimga qanaqa? Keyin murch va tuz tabiga ko'ra. Birozgina yog' aralashtirib yoramiz. Qiyma qovuriladimi? Qiymani qovurilmaydi. Men qovurmaganman, endi balki kimdir qovurar. Qovurmay solganman malik. Ha. Qiynalib ketding. Ke, sen yo'q. Ana, qo'l qop beraman. Rahmat ustoz. Men xijolat bo'lib turgandim. Rahmat chunki. Men hamma narsani qo'limda. Qo'lda ha. Qo'lda qilganga baribir yetmaydi. Senga. Mayli endi. Sizlar hozir yoshlar ko'proq shunaqa narsalar bilan qiymani ham boshqasini ham shunaqa qilasizlar. Ha, bo'pti endi. Mana qo'llaring ham nozikina, bir pasda hammasi. Bajo aylandi. Boshqa anaqa nima qilmaysan-a? Tuz bosh hammasi soldik. Yo, yetadi. Murch ko'p. Hammasi yetadi. Yo, murch yetadi, ha. Tam o'zgarib qolishi mumkin. Ha. Agar hamma narsa aralashtirib yorsak. Buni endi qovuramiz-da. Yo'q, buni shunda xomligicha xamir o'rtasiga qo'yamiz, keyin qovuramiz. Keyin qovuriladi. Yaxshi. Ana. Malikaxon qizg'in ish pallasida. Mana chiroyli qilib hozir aralashtirdik. Demak, uyda ham hamma taomlarni pishirib, chaqqon kelin. Qo'ldan kelgancha qilaman. Endi kelmaganini qaynam yomonimni yashirib, yaxshi mashina yuribdilar. Agar biladigan bo'lsa, mashinaga yuribsiz. Baribir xato o'tadi, chunki yoshmiz. Birda ulguraman bola bilan birda yo'q. Shuning uchun ojon deyman, boringlar. Rahmat deyman. Baraka topsinlar, baraka topsinlar. Anaqa eshitamiz, qo'shiqmi, monologmi, she'rmi, nimaga qiziqasan? Hammasi. Qo'shiq endi qo'shiq vokaldan institutda o'qib yurgan, oliygohda o'qib yurgan paytlarimiz vokaldan dars olganman. Mutaxassis bo'lmasa ham, spektakllarda har holda qo'shiqlar kuylaymiz. Bir kunlik baxt degan spektaklimiz bor. Siz ko'rgan bo'lishingiz kerak. O'sha yerdagi qo'shiqlar juda ham yoqadi va uni ma'nosi, uni insonning qalbiga kirib borishi boshqacha deb o'ylayman. Albatta. Shu oshxonamizga ham mos bo'lsa kerak menimcha, chunki har bir daqiqa g'animat. Qo'shiqni aytib berishingdan oldin men senga duo suvidan beraman. Juda chiroyli suv ustoz. Voy. Kelganimdan beri ichkim kelyapti. Hamkorimiz duo suvi. Bu suvni ichsang, yana ham ovozlaring ochilib, yayrab, yashnab ko'rinishi menimcha sizlarga ham qiziq tuyuldi, juda ham chiroyli va chanqab turgan odamga o'xshaysiz. Rosa ichadigan. Ha, odamni tanasi yayraydi. Shunaqa ajoyib duosi u. Yoqdimi? Zo'r. Ana endi qo'shiq eshitamiz. Qizaribdimi? Yo, biroz bor hali. Biz yurgan oydin ko'chalar. Go'zal edi kechalar. Bizdan oldin, bizdan keyin. O'tgan o'tar qanchalar biz yurgan oydin ko'chalar yillar o'tar o'tar umrlar yer bag'riga olar birma-bir esda qolur shu go'zal damlar oh hajralmoq naqadar og'ir xayol shundayin bir shamolki uzoqlarga olib ketadi
Candan aziz dostlarımızdan ajralishga majbur etadi. Biz yurgan oydin ko'chalar, go'zal edi kechalar. Bizdan oldin, bizdan keyin o'tgan o'tar qanchalar. La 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 la. Tugatamiz. Yaxshi ashular. Ma'nosi. Musiqasi u yerda gitaralar bilan birga sahnaviy ko'rinish, ma'no. Tomoshabin mazza qilib ko'radi ustoz. Spektakllarga tez-tez tushib turadi. Spektaklda shu qo'shiq ham juda mos tushgan. Hali birozgina bor ekan. Ana qanaqa chiroyli bo'ldi. Ana qatlamaga o'xshab, qatlamadek. Ayol spektaklini sahnalashtirganimizda kichkina o'sha masovka rolda edik. Biz endi kelgan paytlarim tushunmay ijro qilardim. Keyin pastdan bir kuni ko'rdim o'zim. Voy, shunaqa chiroyli talqin qilingan, shunaqa zo'r. Endi hamma spektakllar ham o'zi alohida-alohida ta'riflab o'tish joiz ularni. Lekin ayoldagi o'sha ayolning matonati, kuchi, qanchalik oilasi uchun kurashishi bitta satrlari bor. Meni qarg'amasin. Ayting u ayol, men sizni butunlay o'shanga berdim. Yolg'izlik to'nini kiydim ayozda, unga ichi issiq go'shanga berdim. Istehzoli kulsa, baxtsiz deb meni, kesatiq sachrasa achchiq tilidan ayting. Ayting bu baxtsizlik martlik bo'ladi. Bu martlik kelmagay har kim qo'lidan. Shunaqa chiroyli talqin qilingan ayollarni aqli bilan yo'l tutishi, o'sha turmushni ushlab qolishda va ularga dars bo'ladigan narsalari ham juda ko'p. Mana Malikaxon haqiqatan ham mehr berib pishirdilar. Ko'rinishi yaxshi, ichidagilar ham zo'r. Masallovlar. Endi hozir yeb ko'ramiz, qani mazasi qanaqa bo'pti ekan. Ha, Malika. Ha, biz anaqa xamirli ovqat dedik, to'g'rimi? Ha, bio kefirni ochgin unda. Bio kefir bo'lmaydi, chunki ham hazm qilishga, ham organizm uchun juda ham foydali. Ana. Demak, bio kefirdan ham ichib ko'ramiz. Pire milki tabiiy mahsulotlar asosas. Ana. Bismillah deb mana buni yib ko'ramiz. Ah, ah, ah. Yaxshi chiqdi ustoz. O'rtalari chiqdimi? Tamam. Bismillah. Yaltirmabdi. Qilib ko'rishinglar mumkin. Uy bekalari. Yulduzli oshxonamizdagi har bitta retseptlar sizlar uchun manzur bo'ladi deb o'ylayman. Va albatta mana bunaqa kefirlar bilan birga iste'mol qilsanglar, nur ustiga alo nur bo'lgan bo'lardi. Rasa mazali. Xususan aldam ham rasa mazali. Bahonada ichib-ichib olay. Mosta mazali edi. Pishirib ko'ringlar, sinab ko'ringlar va ko'rsatuvni ko'rishda davom etinglar. Albatta pishirishadi, ertaga yo'q. Endi vaqt ajratib kelib, bizni oshxonamizga faiz berganing uchun sovg'a bor, sovg'a. Sovg'achi sovg'a deydi. Rahmat ustoz. Pirmilki tabiiy sut mahsulotlaridan bu sovg'a. Rahmat. Pure milk yogurti mening tanlovim. Endi mana bu beta savdo belgisidan. Chempion choyi tanboyligi va Keniyaning xushbo'y ifori. Bu yerda har xil choylar bor, kofelar bor. Mazza qilib, oilaviy qaynonangga ham damlab berdi. Ojoz choyni juda ham yaxshi ko'rardilar va tanlab ichardilar. Televizorni ko'rib, rahmat deb qo'ysinlar. Xo'p bo'ladi. Tanjonlari sog'. Sizlarga ham rahmat. Umrlari uzoq bo'lsin. Mana sovg'alar, endi yana undan ham katta sovg'a bor. Buyuringiz ustoz. Oy, u nihoyatda og'ir. Nihoyatda barakali. Mana
Bu yem, ana, pişlok. Yaxshisiz do'st. Endi men buni ko'tara olmayman og'irligidan. O'g'ri kanasanam. Mana shu, mana yana azizlar. Ana. Pitsani ojon yaxshi ko'rardilar. Ojon mazza qilib pitsaydigan bo'ldik. Ana, ana Samarqanddan chiqadi. Mana amni qilib ko'rsating. Mana. Pure milk tabiiy sut mahsulotlaridan. Juda ham zo'r, mazali, barakali, butun oilaga bir haftaga yetadi. Rahmat. Oyijon ham yeb ko'rsinlar. Xo'p bo'ladi ustoz, rahmat. Siz uchun ataylab jo'natib olaman, xo'pmi? Rahmat ustoz. Demak, mana endi xayrlashamiz. Mana bu yerga qarab ikkalamiz ko'rishganda ko'rishguncha deb qo'yamiz. Boshladik. Ko'rishganda ko'rishguncha.